Qorakuzovka haqida juda ham ko'p savol. Birinchi marta 2010-yil qilganman Qorakuz filmidan keyin. Ikkinchi marta 2016-yil qilganman. Shu bilan boshqa qilmaganman rastoshovka. Yaqinda lazer bilan qoshimdagi o'sha uchidan chiqib turgan rastoshovkalarni oldirib tashladim. Kibrli emasman. Ko'rinishimga mos emas xarakterim. Dobriyman. Samimiyman. Yaxshiga yaxshiman. Yomonga. Xudo xolasa, yaxshi taklif bo'lsa, yaxshi proyekt bo'lsa, albatta tushaman. Shunchaki bizning davrda kino juda ham moda edi, trend edi. Hozir esa serial trendda bo'lib qoldi, lekin seriallarni yomon olishmayapti. Shu savolingiz bilan juda ham xursand qildingiz, lekin ozmaganman. Hali boshlamadim trenirovkani. Rahmat kattakon. Endi bu yog'iga xudo xolasa aktivroq bo'lib, har xil makiyajlarimni ko'rsatib beraman. Chunki muxlislardan, obunachilardan ko'p savol tushgan makiyaj haqida, soch turmagim, ukladkam, cho'lkalarimni qanaqa ukladka qilishim haqida. Rahmat kattakon. Endi bu hammasi genetika baribir, lekin baribir o'xit qilaman. Lekin ko'p unaqa narsalar ishlatmayman. Millionta krem-premlar, lekin ishlatadiganlarimni yaqinda storiesimga qo'yib ko'rsatib beraman. Bizam paytda kinolarda juda ham ko'p chek qo'yilardi. U qilish mumkin emas, buni qilish mumkin emas, buni kiyish mumkin emas deb. Hozirgi kunda kino seriallarimizga ancha erkinlik berilgan, lekin bu erkinlikdan me'yorda foydalanishni bilish kerak.